Ismingiz? Linur. Siz Isroil hukumati agentimisiz? Yo'q. Pokiston hukumati agentimisiz? Yo'q. O'z davlatingizga qarshi josuslik qilasizmi? Ha. Diskni qanday ochishni bilasizmi? Ha. Bu men tanlagan odam. Kim? Linur. Ismi va ishi meni aslo qiziqtirmaydi. Biz izlayotgan narsa qayerdaligini bilar ekan. Jinorsin. Bu qattiq diskli xotira. Bu yana nima? O'zini o'zi yo'q qilish dasturi. 8 soatdan so'ng dasturdagi ma'lumotlar avtomatik tarzda o'chiriladi. Diskni ochib ber, Li. Shahardan ketmoqchiman. Hozirroq. Diskni och. Shahardan ketmoqchiman. Diskdagi ma'lumot o'sha yadro qurolini topishda yordam beradi. Shu bilan bir qatorda siyosiy nizolarga olib keladi. Meni mamlakatdan olib chiqing va disk kalit so'zini aytaman. Quloq soling, u boshpana so'radi. Bu jiddiy masala. U sizda bo'lsa qaytarmoqchimiz. Vassalom.